Assalomu alaykum hammaga. Bugun haligi YouTube knopka tugma sohibi Abror aka, sizni tabriklaymiz. Bugun bilan Amerikadan kelgan sizga sovg'a desam bo'ladi. Keyin endi sizga birato'la ochib bera qolaylik. Kompaniya direktorini qo'li. Tabriklaymiz. Rahmat. Davomiy bo'lsin va bundan keyingi marra, xudo xohlasa, 1 millionlik bo'lsin. Albatta. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun juda ham xursandmiz, rostdan ham. Mana ozgina xizmatimizni inobatga olib, shunaqa sovg'alar jo'natibdi. Bu degani motivatsiya, yanada ishlash kerak va aytganidek do'stimiz, endi 1 millionga harakat qilishimiz kerak. Buni olishimda eng asosiy sizlar yordam berdinglar, qo'llab quvvatladinglar. Qiziq emas bo'lsa ham bir ikkita videolarimizni chiroyli qabul qildinglar. Bu yog'iga yana davom etamiz, aziz do'stlar. Oltinga 1 million bo'lsak, mana shundan olamiz, xudo xohlasa. Lekin shunda ham biz to'xtab qolmaymiz, 10 million bo'lishimiz kerak va mana shu sovg'ani olamiz, xudo xohlasa. O'zi ham 5 kilo chiqar ekan. Aziz do'stlar, albatta sizlarga bu uchun kattakon rahmat. Doim sog' bo'linglar, qo'llab quvvatlab turibsizlar. Albatta bizga obuna bo'lmaganlar Abror Shavbozov YouTube kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'yasizlar. Qolaversa, Instagramda ham 100 mingtadan oshdik, aziz do'stlar, unga ham подписаться qilib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, hammaga kattakon rahmat, sizlar bilan faxrlanamiz.